Avval xabar berganimizdek, joriy yilning 20-22 iyul kunlari Xitoyning Xinjiang Uyg'ur tumanida Islomning mo'tadil qarashlari ekstremizmga qarshi mavzusida xalqaro seminar o'z ishini yakunladi. Ushbu xalqaro seminarda O'zbekiston vakillari munosib ishtirok etishdi. Dastlab vakillarimiz 19 iyul kuni Urumchi shahrining diqqatga sazovor joylarini ziyorat qilishdi. 20 iyul kuni Islomning mo'tadil qarashlari ekstremizmga qarshi mavzusidagi xalqaro seminar o'z ishini boshladi. Anjumanning 1 kunida din ishlari bo'yicha qo'mita masjidlar bo'limi boshlig'i Muhammad Bobur Yo'ldoshev va O'zbekiston musulmonlari idorasi masjidlar bo'limi boshlig'i Muhammad Nazar Qayumov o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etishdi. Shuningdek, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston, Qirg'iziston Respublikasidan tashrif buyurgan vakillar ham ma'ruza qilishdi. Seminarda so'z olganlar Islom mo'tadil, ma'rifatparvar din ekani, bag'rikenglik g'oyalarini doimo qo'llab-quvvatlashi, har qanday buzg'unchilikka qarshi ekanini ta'kidlab o'tishdi. Xususan, O'zbekiston vakilining chiqishidan so'ng Rossiya Federatsiyasi muftiylar kengashi raisining 1 o'rinbosari Rushan Abbosov O'zbekiston azaldan islom dini taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan allomalarni yetishtirib chiqargani, bu diyorda qanchadan qancha masjidlar va madrasalar faoliyat yuritgani, hozirda ham yangidan yangi masjidlar qurilayotgani va boshqa ko'plab yutuqlarni e'tirof etdi. Господин Назар Каюмов за столь важный актуальный доклад, и я хотел бы напомнить, что Республика Узбекистан в годы советской власти была единственной казницей кутров, казницей наших кадров по исламу, священнослужителей, и именно выпускники известного во всем мире мадресе Мир аль-Араб, который находится в Узбекистане, сегодня трудятся, работают имамами, муфтиями в разных регионах России, странах СНГ. И именно там была возможность получить религиозное образование. И, конечно же, в своем докладе наш уважаемый брат Назар очень четко сказал, что сегодня Республика Узбекистан, правительство делает очень большой акцент на подготовку кадров. Мы знаем исторически, что все наши известные имамы, сборников имама Аль-Бухари, Термизи, это все выходцы как раз из этого важного региона. И, наверное, вот эта добрая традиция, она сегодня осталась среди народа, который развивается. И сегодня мы услышали в докладе, что открываются новые мечети, открываются новые учебные заведения. И в ответ на... Shuningdek, vakillarimiz xalqaro seminar doirasida Rossiya Federatsiyasi muftiylar kengashi raisi Ravil Gaynuddin, Qirg'iziston muftisi Maqsadbek To'xtamishev va Xinjiang Uyg'ur tumani rahbari Shuhrat Zakir bilan muloqotda bo'lishdi. Ular suhbat davomida O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni yuqori baholab, ibrat olsa arzigulik jihatlar ko'p ekanini e'tirof etishdi. Jumladan, O'zbekistonda ma'naviy tahdidlarga qarshi kurashish, sof islom ma'rifatini odamlarga yetkazish borasida amalga oshirilayotgan ishlar tahsinga loyiqligi, xususan dunyoda birinchi bo'lib Yaqin Sharqdagi jangarilarning faoliyat uslublari va ularning botil g'oyalarini fosh etgan Smuta IGIL, IŞİD fitnasi kitobi buzg'unchilarga raddiya sifatida o'z vaqtida nashr etilgan muhim qo'llanma bo'lganini ta'kidlashdi. Qiziqarli ma'ruza va bahslarga boy bo'lgan anjuman 22 iyul kuni o'z ishini yakunladi.